Assalomu alaykum hammaga. Bugun 29-aprel 2020-yil. Onlayn Denov mashina bozorini narxlarini boshlaymiz ko'rsatishni. Oq Cobalt 3-chi pozitsiya oq rangda Termiz shahar mashinasi 2019-yil ishlab chiqarilgan 27000 km probeg yurgan ekan. Kraskasi toza, narxi $11,000 deyilyapti, yana kelishtirib beradi. Mejigar pulti bor, antirallari bor, to'rtta balon yangi qo'yilgan. Murojaat uchun telefon 94-205-55-54 raqamiga bog'lanasizlar. Bu mashinani oldi. 28 million deyilyapti. Kraskasi toza ekan. Metan o'rnatilgan. Qumqo'rg'onni mashinasi bu. Nomeri 99lik 014-28-31. Telefon qilasizlar. Matiz Termizli mashinasi 2013-yil ishlab chiqarilgan 93000 km probeg bo'lgan ekan 43 million deyilyapti. Yana kelishtirib beradi. Mashin holati yangi. Nomeri 99lik 541-74-26. Jiguli VAZ 2106 Boysundi mashinasi ekan. Yili 1988-yil 14 million deyilyapti narxi. Yana kelishtirib beradi. Telefon nomeri 99lik 032-88-97. Xeber yili 2002-yil 32000 km probeg bo'lgan ekan. Narxi 36 million deyilyapti, yana kelishtiradi. Denov mashinasi. Telefon nomeri 90lik 375-78-78. Nexia 1 1998-yil ishlab chiqarilgan 300000 km yurgan ekan. 8 million deyilyapti. Yana kelishtirib beradi. Denov mashinasi. Metani bor. Telefon nomeri 90lik 266-61-16. Aloqaga chiqasizlar.